Assalomu alaykum. Xo'p, газоблок qoliplarimiz sotiladi, komplekt. 25 ta qolipi bor. 25 ta 300 ta g'isht chiqadi. Xo'p. 30 metr, 35 metr trosi, 35 metr kabeli. Xo'p. Mana мешалка si bor. Мешалка si bor. 2,5 tonnalik suv бачок i. Qoliplarimizni holati ideal. Ishlab turgan. Xo'p. Mana suv бачок imiz. Mana tepasidagi 100 litrli mana мешалка ga qo'yadigan aligimiz, бачок chasi. Mana gaz горелка si bor. Bu yerda metan gaz baloni bor. Komplekt ishlab turgan. Ishlab turgan. Mana hozir ham ishlab turibdi. Mana suvlar isiyapti. Мешалка lar tayyor yurib turgan. Yurib turgan biznes. 25 ta qolip. Xo'p, kabeli, trosi, xo'p, мешалка si, mana suvni olib beradigan mana ikkita motori bor, komplekt mana. Komplekt motori. Hammasi birgalikda kelishilgan narxlarda sotiladi.